Bana birinci sınıf gel. Давай, иди. Куда? Иди, иди, иди давай. В школу куда? Куда, куда? Первый класс. Первый класс. Да. Мама, она видит. Она Япония байрағы, сакура. Ава мактап. Ana Japon maktabı. Bismillahirrahmanirrahim. Girdik. Hadi hemen. Higashi Kahei Shogakko. Papya'dan Beycikler'de öldük ama yine Beycikçe. Gittik, azı majlis bo'ladi. Ha? Bu ketti, bunu sınıfıga oborarken indi azı. Biz ota-onalardı, bana bu yerden majlis qiladi. İçkariga kiramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun 6 aprel 2022 yil Yaponiya bo'yicha boshlang'ich sinf, ya'ni yil boshi aprelda boshlanadi. Universitetlar, maktablar mana shu kunlar yoki yangi ishlarga kirish, uydan uyga ko'chish, umuman bahor Yaponiyada juda avjiga olgan, isogashi deydi yaponchasi. Bu ya'ni tirband busy paytlardan biri. Sakura gullagan, mana hozir o'g'ilchani olib keldik. İçkariga onası koronavirus sababli iki kişi mümkün emas, bir kişi kirdi. Biz tashqarida kutib o'tiribmiz. Mana shunaqangi mana bu yerda yozilgan Niugaku deb. Bu ya'ni maktab boshlanishi degani. Kanjida mana bu yerda yozib qo'yilgan. Bu yerda mana ikkinchi guruh yozilgan. Nikumi deb biz o'g'ilchani guruhi ikkinchi. Ona turibdi. Kutib o'tiribdi. Hozir bola chiqishi kerak menimcha. Ichkaridan chiqadi. Gullarni qarang. Lola zor. Faridun, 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 Genki. Hozirdan qizlar urush boshladi buni. Oy, Faridun. Нам подами да. Boshlandi. Qayerga ketyapsizlar? Ket, ikkitasini olib ket. Mana Yapon zinalarida unaqa eshitib qolaytgan. Teorema nima edi? Yapon maktablarda mamlakangi tikishi mashinalari bor ekan. Bu esa bolalar chizgan rasmlar. Anime qahramonlari. Kampa ichinense omedetou gozaimasu. Niugaku omedetou. Jigitdi gollar. Xo'p, mana maktab tomonidan berilgan narsalarni hozir ochib ko'ramiz. Juda ko'p narsa bergan. Mana bunaqa kitobcha, menimcha bu nota ekan. Musiqa darsi bo'ladi, shuning uchun pianino ham olganmiz, olish kerak edi. Xo'p, mana bunaqa qalamlar. Bundan keyin
Hop, scotch bu, scotch. Clay. Yani şu isim yazış için ekan, my name deyip yazabiliyorum. Marker. Bu ne miydi? Bunun nimaligini vazelinga o'xshayapti, bilmadim yana. Tak, bu ne miydi? Bu ip manimcha. Bu haligi radio. Agar favqulodda biron nima bo'lsa, bossangiz agar chaqiradi. Yo ko'chadan o'tishganmi? Shuni tushunmadim, bu nima ekan. Nima? Renrakucho. Gokugo, Japanese. 8 masu. Bu ham shu daftarda, matematika daftarimi? Daftar. Bu ham daftar. Sansu. Arifmetika deb yozilgan mana. Mana bu mana matematika daftari. Tu har xil daftarlar bormi? Bu Japanese composition. Sakubun. Gatsunichi hyo mana kun oy. Hafta. Xo'p, ju nima? Jucho. Jucho nima ekan endi? Bu ham nota, bu ham pustoy yozish chizish uchun. Bunicha. Bu yerda mana naklejka, ism, familiya yozish. Usagi nendo case, inu neko. Bu haligi emasmi? Ot haligi bor-u, haligi. Nima edi? Hozir. Hop. Plastilinga o'xshayapti-yo. Bu doskacha manimcha. Mana. Mana doskacha bergan. Ochib o'tirmaymiz, hay. Bu nima edi yana? Bu ham papkacha. Bu fayl papka. Bunisi nima edi? Bu ham qandaydir doskacha. Bu ham fayl papka, qanaqadir fayl papka. Ta, bunisi manimcha shokolad bo'lsa kerak-da, chiroyli qilib nima qilgan. Och qani, ichida nima bor ekan? Sandiqni och, ichida nima bor ekan? Voy, och. Xo'p, yana bitta. Hey, budilnik soatlar bor-ku, nimanchilar. Qani. Instruksiya, qog'ozcha. Osh. Bu nima edi bu? Bu soatni menimcha o'rgatadi. Soat nechchi bo'ldi? Mana shu soat strelkalari menimcha bolalarga soatni o'rgatadi bu. Men mana ham nechta qalamchi. Qalam ichida bunaqa mayda-mayda kaltakanta bo'ladi-ku, bunaqa. Bu qalam ekan bu. Unaqalik charxlanmaydi bu-ku. Ha, bu chizish uchun ha, mana qara. Xo'sh, bu nima ekan bu? Bu kraska mı? Bu nima edi bu? Bu naklejka mı? Nima bu? Nimalari bu tipa yasash uchun nimalari? Bu bular shunaqa matematikani o'rgatadimi? Bu ha, matematikani o'rgatadi, mana qara. Mana qara. Qarichi bizda yo'q-da. Yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin yo'q-da. Bizda yo'q-da O'zbekistonda bunaqa narsalar, mana shunaqangi darslar o'tish metodikasida, yaponski metodika. Mana. Xo'p, mana. Nima yozilgan? Tashizan. Mana 2 plus. Hammasini tagida plus minuslar. Mana 6 1 sonlar bor bu yerda mana. Mana. Mana sonlar bu taraf boshqacha, bu taraf boshqacha. Mana shunaqangi narsa, shunaqangi gaplar. Sizlar buni ichida nima ekan? Ana buni ichida. Kitoblar. Kitoblar. Ya, mana ancha kitoblar bor. Buni arqasida javoblarimi?
şapka olsun deyilgen. Mana şapka çasayan borig ama bir de ismi yazış gerek. Bu rangi şuna rangi, uşa kahi maktabdı bilgisi. Bu ise yoldan ötüş üçün sumgasıga parfelige yapıştırıydıkon. Mana karayın. Kotsu anzen, kotsu anzen. Yani yolda bunu kurgan maşınlar, mana adacık bu. Şuna hangi parfelge yapıştırıladı bu. Bollar ut yaptı diyende. Yani